Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu og'izlariga tosh solib yurar ekanlar. Nima uchun tosh solib yurganlar bilasizmi? Bir kuni Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Bakr bilan birga o'tirganlarida bir fosiq inson keldida Abu Bakrni rosa so'kdi. Haqorat qildi, sen undoqsan, sen bundoqsan deb nima desa dedi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu indamasdan turdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam indamasdan turaverdilar. Haligi so'kishda davom etdi. Borib kuchayib borib Abu Bakrni endi nihoyatda chidab bo'lmaydigan daraja sharoq so'zlar bilan, tuhmat, ig'vo so'zlari bilan haqorat qila boshladi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu chiday olmadilar-da, unga javob qaytarishni boshladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'rinlaridan turib ketib yubordilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hayron bo'ldilar-da, Payg'ambarimiz alayhissalomning orqalaridan borib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, men sizni xafa qilib qo'ydimmi? Nima uchun turib ketib yubordingiz? Ana u nihoyatda so'kdi, haqorat qildi, nima desa dedi. Indamasdan o'tirgan paytimda o'tirdingiz. Unga javob qaytarsam turib ketib qoldingiz. Nima bo'ldi?" deb boisini so'radilar. Payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, "Ey Abu Bakr, ana u fosiq seni so'kayotgan paytida, seni haqorat qilayotgan paytida, ustingdan bo'xtonlar, tuhmatlar, ig'vo qilayotgan paytida sen indamasdan turding. Bir farishta keldida unga javob berib turdi fosiqqa. Ya'ni sen Abu Bakr nima deb so'kayotgan bo'lsang, sen o'zing shunaqasan" deb javob berib turgan edi. Abu Bakr